tungi tuhfamizda ot o'g'rilari radiospektaklini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, tinglang. Iyul oyining o'rtalari. O'rmon ichidan oqib o'tadigan zulnyan qori bo'yidagi quyuq tog'zorda kechki payt ikki kishi yotibdi. Bular Kazimirka qishlog'ilik Gadoy Anisim Kozyov bilan uning 15 yoshlardagi nabirasi Vasil edi. Chol pashsha tanamasin deb yuziga qo'y terisidan tikilgan yirtiq shapkasini yopib mundirar. Vasil esa iyagiga kaftlarini tirab, ko'zlarini suzgancha daryoga, issiq, tiniq osmonga, yallig'lanib qorayib botayotgan quyosh shovlasida yana ham qorayib ko'ringan uzoq-uzoqlardagi qarag'ayzorga xomush tikilib o'tirardi. Kozyov qo'qqisdan boshini ko'tardi. Hozir kelib qolishadi. Ungacha bir chekib olish kerak. Bo'lsagani o'z ko'zingdan ko'rdingmi? Ha, bo'lmasa-chi. Albatta o'z ko'zim bilan ko'rdim. Nimasini aytasan? Xuddi meni yoshlik chog'imdagidek u juda dovyurak odamda. G'irtmast. Qishloqda maza qilib o'ynab yuribdi. Atrofiga muzikachi jugutlarni yig'ibdi. Ular oldinda muzikani qiyib chalishyapti. Ana qarang. U bo'lsa parvoyi falak. Gerdayib borayapti. Qoyil. Uni ketidan gala-gala yigitlar yurishibdi. Xuddi qashqirga ko'z olaytirgan itdek ko'z qirini yaqiniga borishga yuraklari dov bermaydi. Tishlarini g'ijirlatadilar xalos. Uni hech narsa qilolmaydilar. Ha! Buni ajablanadigan joyi yo'q. Ulgi nima? Ularni basharasiga tupuriydi. Men senlarni otlaringni o'g'irlaganim yo'qmi? Yo'q. Demak, menga tirg'ilma. Agar otingni o'g'irlagan bo'lsam, tutib ol. Ana o'shanda marra seniki. Unda meni urishga to'la haqqing bor. Bo'lmasa-chi. Unda aravangni tor. Men bilan o'ynashma. Ketmaydi. Kozyov. Ha, Kozyov. Buzilgani qo'sh qovurg'a deganlari rostmi? Uni hech o'ldirib bo'lmasmish. Shu gap to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Uni qovurg'alari kindigigacha o'sib tushgan. Oy. Buzilgidek odamni nima bilan ursang ham baribir jigar bag'riga shikast yetkaza olmaysan. Uni jigari qovurg'asiga qo'shilib o'sgan. Odamga jigardan kerakli narsa yo'q. Agar odamni jigari shikastlansa, u uzoq yashamaydi. Qon qusib nimjon bo'lib qoladi. Hech narsa yeya olmaydi ham, icha olmaydi ham. Oxiri joyi rostoniga ketadi. Kozyov trubkasini yalangoyoq tovoniga urib, qo'lini tushirdi va qo'yniga tiqib qo'ydi. Yashil osmon ko'kimtir qora rangga kirib, hilol oyboltadek yarqirab nur sochardi. Shafaqlar so'ndi. Faqat daryoning narigi yog'idagi nilufar barglari bilan qoplanmagan toza suv betida yo'l-yo'l uzun qizil chiziqlar qolgan bo'lib, u ham siyraklanib borardi.
Kaçı o. Ah kaçı o. Kattı bol gelimde benim otu oğrusu bölümün. Gede o şirik kılıçını koklamayman. Ben ham bu zikede otu oğurlayman. Kim? Şaşmay dur, şaşmay dur. Geliş yaptı. Vasil irgıp urundan durdu. Kalın polzorda alla kim suğunu asla şalaplatıp geler. Gungur gungur kılıp bir ahanda gepleşeyotken erkekler tavuşu iştilerdi. Vasil. Ha? Hay haylaçı. İhtiyat bilen iki yakı açılıyotken tol novdalarının cingelek uçları çaykalıp gitti. Tilanchi bilan bola kutib o'tirgan toptalgan quruq yerga butazor ichidan ikki bukilib, dolchin rang yirtiq chakman kiygan, soqol qo'ygan, oyoqlari katta, ko'rinishdan lapashangroq bir kishi lip etib chiqdi. Bu mashhur qaroqchi Akim Shpak edi. Muzika! Osh! Ana bu yoqqa kel! Mana bularga qara! Şu yerde ekenler de, salamat bulgaylar, karokçı toralar. Yalan yerge şakarşı kiyingen, kuncu uzun, olufta etik kiyingen, barbası sarık bir kişi çıktı. He, badbaht. Bu kol verip sonra şu kolun yokluğu hatırımda kotarılıptı. Ha, maylem. Şunday soruş koya kalamız. Yaşı yaşı. Karan. Ah hoş. Bu Tunov künün bana şu ilgisi doğrusu gebleşken midik? Aha. Şu. Oho bu şunday etçil bola ki ast koyasan. Ot deysan ot. Kanı oturmaysan mı Levanti? Ha kanım. Kanı otur. Otursam mekmanin var. Arak bilen silesem mezbanin var. Hakim! Ha, duvar izle. Hala bu kaltadakilerini alçın. Valla hazır. Ok, gel bir dakika. Bana. Men endi kelmaysan deb o'yladim. Kunduz seni Berezniya da ko'rdim. Kayfing taraq. G'irt mas edik. Qo'ldi. Kechasi buziga kebopti. Yo'l bo'lsin unga deb o'yladim. Yo'g'i. Ha? Buni qara. Noppa nozon deysan. Ey, menga araq ta'sir qilmaydi. Shunchaki o'zimni maxlikka solgan edim-da. Lekin kechgacha uxladim. Grishanikida uxladingmi? Nima ishing bor? Grishanikida uxlagan ham bo'lay. Nima edi? Ehtimol u seni uyiga istamay kirgizgandir. Ey, kirgizmay bo'pti. Ey, yaxshisi arağını iç çal. Ha, istekçi. Korup durum ben ki, Nukol, osmakçılap soruysan. Hep dengel sorusayın, ha, bula uğradı. Namanı sorayım, han. Hop, maylı pambuzige. Sizni sağlığın giz üçün içem, han. Ha, bu başka gel. Ha, nozge. Koyun. Kanım, bana. İlahim salamat bulgaylar. Xudo hamma vaqt ishingizni o'ngidan keltirsin. U qayerga borasan deb so'ragandir sizdan. Kim? Kim bo'lardi? Grishada. Ha, so'radim. Xo'sh, nima bo'pti? O'zim shundoq. Xudoyim, shunchaki so'rayapman-da. Bilamanki, baribir buni aytmaysan. Kazilam aka, og'zingizni yumsangiz ma'qulroq bo'lardi. Obba, battol cholay. O'zing tushuntirib qo'y bunga. Bu sen qari it, bu mug'ombirlik qilyapsan, cho'g'i? Ey, buzigaga o'rgatishga yoshlik qilasan. Agar buziga Krishev deman desa, uni odamlar Filippovichda qidirishadi. A buziga bo'lsa, bu payt Stepan yarmarkasida ot sotib yurgan bo'ladi. Shpak to'g'ri aytibdi.
yaxshisi og'zingni yum. Salomatligingiz uchun. Ot o'g'risining tashqi qiyofasida g'ayritabiiy hech narsa yo'q edi. Uning sap-sariq soldatcha shop mo'ylovli, chechak chiqib cho'tir bo'lib qolgan barkashdek yuzi xomush va ruhsiz ko'rinardi. Ammo qaytarma yoqali ko'ylagidan ko'rinib turgan baquvvat, semiz bo'yni, sariq jum bosgan besonaqay uzun panjali qo'llari nihoyat keng yag'rini bu odamning haddan tashqari kuchli ekanini ko'rsatib turardi. Bolaning qadalib qarashi ta'siri ostida Buziga g'ayri-ixtiyoriy ravishda boshini unga burdi. Buncha tikilib qolding, yigitcham. Oting nima? Vasiy. Buziga, xo'sh, sen undan katta bo'lganingda nima ish qilasan deb so'ragan, ha? Sen kelmasdan burun biz u bilan shu to'g'rida gaplashib o'tirgan edik. Senga o'xshab xayr-ihson so'rashni xohlamayman dedi. Buzigiga o'xshab ot o'g'irlayman dedi. Men uni gapiga kulaverib, kulaverib ichagim buzildi. Bordi. Bas. Alasi yo'chay. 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 Qar-qar-qar. Yaqa kelchi. Yaqa kel. Araq ichasanmi? Ichaman. O qoyil. Sendan yaxshi o'g'ri chiqadi. Endi zo'r o'g'ri bo'lasan. Qani, bo'lmasam mana buni otib yuborchi. Yana zarar qilmasin tog'a. Sen jim tur, qari it. Qo'rqma, senga ham qoladi. Mana, qarqani. O'ttik issiq, bemaza bir narsa tomog'ini kuydirib, nafasini bo'g'di. Suvdan tortib olingan baliqdek bir lahza og'zini ochib, xirillab nafas oldi. Ko'zlardan yosh chiqib ketdi. Qoyil. Mana endi kazaklar orasida o'tirsang, yarashadi. Ey, kazak kazol. Ko'pdan beri sendan so'rashga oljublab yurdim. Bu barmoqlaringni qayerdan obod qilgansan? Hamma mojaro otlardan kelib chiqqan. Ha. Otlardan kelib chiqqani quloğimga chalingan edi. Keyin nima bo'lgan, o'shani so'rayapman. Ha, bunday bo'lganda. Buni qiziqarli hech yeri yo'q. Bu hodisa 30 yil muqaddam bo'lgan edi. Ehtimolki meni barmoqlarimdan judo qilgan o'sha odam hozir bu dunyoda yo'qdir. O'lib ketgandir. U odam nemis kolonistlaridan edi. Vasil chalqancha tushib yotardi. Qandaydir kishini hayron qoldiradigan darajada o'zini juda yengil his qilardi. Son sanoqsiz mayda nuqatdek nurlar ko'z o'ngida yiltirab jimirlardi. Uning tepasida odamlar nimanidir gaplashar, allakimlarning qo'llari va boshlari silkinardi. Qandaydir daraxt shoxlarining pastak qora novdalari chayqalar. Qorong'i osmon go'yo cho'zilib ketganday edi. U bularning hammasini ko'rardi, eshitardi-yu, biroq hech narsaga fahmi yetmasdi. Go'yo bu yerdagi qalin tolzorda, maysalar ustida u emas, balki kimdir, boshqa bir odam yotardi. Bir muncha vaqtdan keyin u keksa tilanchining tovushini juda aniq va ravshan eshitdi. Bolaning zehni o'tkirlashib, hamma narsani ochiq-oydin tushuna va idrok eta boshladi. Aqli hushi yana o'ziga keldi. Kajoldan kamida 30 marta eshitgan hikoya bolaning ko'nglini yana hayajonli va dahshatli tuyg'ularga to'lqizdi. Bunday qarasam, qovoqxona yonidagi ustunda bir juft ot bog'lanib turibdi. Aravasiga razm tashlab otlarini nemis otlari ekanini darrov payqadim. Chunki kolonistlar hamma vaqt ana shunaqa to'g'ildirakli arava, furgon qo'shib yurishadi. Bir mahal qarasang, lop etib qovoqxonadan nemis chiqib qoldi-ku. Voy itvachcha! Nima qilyapsan u yerda, ablaq? Nima qilardim? Tomosha qilyapman. O'zimni otlarim turganda, seni otingni o'g'irlab nima qilaman? Yechilib ketgan otlaringni bog'lab qo'yganim uchun rahmat de. Senlarni qanaqa ot bog'ladilaringni bilaman. Yo'qol bu yerdan, cho'chqa. Shoshmay tur.
adabingni bermasam yurgan ekanman dedim o'zingga o'shanda. Bo'ldi, cho'zmasdan u yog'ini gapir tezroq. Shunday qilib men Uniziga tushdim. Nemis arabasiga o'tirib, Mislavyagacha otlarni choptirib ketdi. Yo'lni yaxshi bilganligim foyda berdi. Toshsoliq o'rmonidagi so'qmoqdan kesib chiqdim. U o'rmon ichidagi yalang joy. Kimzorga qarab otlarni jilovini burdi. Otlarni so'lig'ini chiqazib, arava shotsini baland ko'tardi. Men qornim bilan ilondek sudralib, daraxt shoxlari orasiga kirib yotdim. Kechasi baranga qarasang, hamma narsaga qol ko'rinadi. Pastga qarasang-chi, hech narsa. Buni bilamiz. Ezmalik qilmasdan bo'ladigan gapir. Keyin nima bo'ldi? Keyin u otlarni tushovladi. Uzoqdan temir kishanlarning shildirashi eshitildi. Juda sovuq. Tishlarim taraqlaydi. Lekin sabr qildim. Bir mahal nemis arvaga chiqib yotdi. Bir pas goh bu yonga, goh bu yonga aldirilib, keyin nafas o'chdi. Sekin asti o'rnimdan ko'tarila boshladim. Ko'nglimga nemis uxladimikin yo anchayin mug'ombirlik qilib yotibdimi degan fikr keldi. Yerdan bir siqim tuproq olib, u yotgan tomonga sochdim. Nemis pinagini buzmay xurrak otardi. Yotgan yerimdan turib, cho'kkalab o'tirdim. Ikkala ot ham oldimma keyin men tomon yura boshladi. Bittasini bundoq sinab siypasam, bo'ynini tutib turibdi. Darrov kishanini egovlay boshladim. Yonimda doim egovlab yurardim. Kishanni egovlab turib, nemis yotgan tomonga qarab qo'yaman. Ikkinchi otni olib ketmaslikka qaror qildim. Chunki kishanlarning temiri yangi va yo'g'on edi. Bundan bo'lak, nemis baribir bir ot bilan quvlamanga yetolmaydi deb o'yladim. Kishanning bir temirini yarmisigacha yo'g'lab, uni bor kuchim bilan sindirmoqchi bo'lib turganimda, kimdir yelkamdan shartta ushlab oldi. Bunday vaqtda qarasam yonimda nemis. Qani, men bilan yurchi. Men senga ot o'g'irlash qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Qani, yur. Qo'rqqanimdan oyoqlarim bo'shashib, tilim tutilib qoldi. U esa qo'ltig'imdan ushlab turg'izdi. Senchi, sen serrayib turaverdingmi? Xudo haq. Shu damgacha bunga asta aqlim yetmaydi. Bo'ynini boltaga tutib turgan ho'kizdek indamay turardim. Gapirishga tilim aylanmasdi. Dag-dag qaltirardim xalos. U qo'limni ushlab aravaga qo'ydi-da, bolta bilan qarsillatib barmoqlarimni chopa boshladi. Uddasidan chiqmasang, ot o'g'irlama! Ot o'g'irlama! Ot o'g'irlashmagan bunday bo'ladi. Qani, endi ikkinchi qo'lingni aravaga qo'y. Men xuddi yosh bo'ladik. Uni gapiga kirib, chap qo'limni aravaga qo'ydim. Birovni otini o'g'irlama! Ot o'g'irlama! Shunday qilib, u hamma barmoqlarimni chopib tashlab, faqat bitta barmog'imni mana bunisini qoldirdi. Bu barmog'ing bilan boshqa bir o'g'riga yordam bersang berasan-u, ammo o'zing ot o'g'irlay olmaysan. Ovqatlanish, trubka chekish va bir umr meni unutmasliging uchun shu barmog'ingni senga in'om qilib qoldiraman. Chayib boshini egdi-da jim bo'ldi. Keyin sen nemisni nima qilding? Nima ham qilardim? Qo'limdan nima kelardi deysan? Meni o'rnimda sen bo'lsang nima qilarding? Menmi? Men... Menmi?
Men onu uxlab yotgan yerida so'yib tashlardim. Men tishlarim bilan kekirdaklarini uzib olardim. Sen uni qanday qilib toparding? Kim o'zi? Qayerda turadi? Oti nima? Bularni qayoqdan bilarding? Ehtimolki, u mutlaqo odam ham emasdir. Qo'ysang-chi bexuda gapni. Agar uni topmasam, yoppasiga kolonistlarning uyiga o't qo'yardim. Hech birovini ham surishtirib o'tirmasdim. Molu hayvonlarigacha qirib tashlardim. Bola chaqalarini majruh etardim. O'la o'lguncha o'chalardim. birodar. Ularning uylariga o't qo'yish uchun 10 barmog'ing but bo'lsa-ku durus. Yakkayu yagona barmog'ing bilan qolgan bo'lsang, qo'lingdan nima keladi? Agar bitta barmoq bilan qolsang, senga birgina yo'l ibodatxona ostonasiga borib, undagi ko'r va majruhlarga qo'shilib, xayr ihson so'rashdan boshqa yo'l qolmaydi. Sahv etinglar Xudo haqqi. Holi xarob Xudo joyimiz. Sizlar pushti panohimiz. Miskinlarimiz yo'lingizda. Oyoq qo'lsiz biz nogiron. Butazorga juda ajoyib bir sukunat cho'kdi. Hatto qurbaqalarni ham vahima bosib jimib qoldi. Qachon jo'nasam, Buziga? Hali erta. Tong otarda jo'nayman. Tong saharda dehqonlar don qotib uxlashadi. Vasil uyg'onib yon beriga qarasa, har taraf hamma narsa juda o'zgargan. G'alati bo'lib qolgandi. Ot o'g'rilari boshlarini burkab yon boshlab yotishar. Gavdalari qorong'ida yassi bo'lib qorayib ko'rinardi. Kimdir chekayotgan tamaki trubkasining o'ti onda-sonda uchib, yalt etib ketar. Shunda yotganlarning bronza chekrasida uzun-uzun egri-bugri ko'lankalar hosil bo'lardi. Bugungi kechaga otlanganida bolaning qalbi hayajon va g'urur bilan to'lib toshgan edi. Hozir esa uning nazarida birdan bularning hammasi keraksiz, mayda, bema'ni narsa bo'lib ko'rindi. Sen nuqul o'z gapingni ma'qullaysan. O'l guday qaysarsan-da, qazo'm. Saman qulining menga nima keragi bor? Va uni qishloqda hamma taniydi. Bilasanmi? O'zo yili men qand zavodidan buxgalterning salt otini olib ketdim. Bachchag'ar to'rg'idi. Buni ustiga jinurgurning oldingi chap oyog'i oq edi. Otni u yoqqa olib bordim, bu yoqqa olib keldim. Hamma mendan xuddi jinnidan kulgandek kulardi va biz hali esimizni yeganimizcha yo'q. Bu otni hatto Ravnoqda ham sotolmaysan. Bu butun gubernaga taniqliq ot deyishardi. Bilasanmi, Kazol uni nech pulga pulladim? Uni bir xurmacha qatiqqa alishtirdim. Nahotki, yolg'on deysanmi? Rost gapni aytyapman senga. Otni Volka Fishkin sotib oldi. U jazirama issiqda tilimni osiltirib, xalloslab yurganini ko'rib qolgan. Oy buziga, biznikiga bir kirib o't, qatiq ichib ketasan, deb uyiga taklif qildi. Xush-xush. Men unikiga kirdim. U menga qara buziga. Siz bilan
oldi sotdi qilishga hamisha tayyorman. Ammo bu otingizni faqat espas kishigina sotib oladi. Kechqurun baribir siz bu otni qayerga bo'lmasin tashlab ketasiz. Yaxshisi otni menga bering. Men uni zavodga qaytarib olib borib beraman. Balki 5-4 tanga choychaqa ishlab olarman dedi. Xo'p, deb otni unga berdim. Keyin bilsam, otni u Podolskiy gubernatoridagi Yarmalinskiy yarmarkasida 130 solkovoyga pullabdi-ya. Mana ko'rdingmi, kazol, bunday otlarni o'g'irlashni oqibati ana shunaqa bo'ladi. Bu kushunda-ya. Bekinti Sirotkinning otlari ham chatani emas. Zotlik Qaraqas otlardan. Olib ketish ham oson. Vikentini otlarimi? Ha, uku albatta ma'qulam. Vikenti. Ha, to'g'ri. Biroq bilasanmi, kajol? Mana. Vikentini xafa qilgim kelmaydi. Nimaga? U badavlat dehqonlardan emas. O'zi dilkash odam. Bilasanmi? Ko'pincha kallam xuddi dekchadek shib, og'riqdan tars yorilguday bo'lganda unga Vikenti, boshim og'riyapti, ilojini qil deganimda yugurib yelib xizmat qilgan. Yo'q, bo'lmaydi. Vikentiga achinaman. Bemani gap. Hech kimga achinma. Yo'q. Vikentiga tegma. Boshqalarini ayt. Kim bor yana? Mikola Grach. Qanday bo'lar ekan? Mikola Grach bu boshqa gap. Biroq shunisi borki, u ablaq juda quvda. Ha, mayli, baribir. Har qalay Grachni esda tutamiz. Andreyevning og'biyasini olib ketish ham mumkin. Chatana biya emas. Padariga la'nat og'biyangni. Nega? U qari, hamma yog'inga juni yopishib qoladi-yu, siring fosh bo'ladi, qo'yadi. Bilsang-chi. Shigunning oqot bilan qanday qilib qo'lga tushgani esingdan chiqdimi? Oppa. Kim? To'xta. To'xta, chiqazol. Nima? Bu bizning ichamizga nima bo'ldi, ha? Vasil Zaxirning namkur sovug'i kamroq o'tsin deb g'uchanak bo'lib to'lg'anar, sovuq qotib tishlari taqillardi. Ha, yigitcha, sovqotdingmi? Kabin tarqadimi? Shoshma, shoshma. Men seni kamzunim bilan o'rab qo'yaman. Bu sovuq yeganingni nega ilgariroq aytmading, tentak? Qani, bu yoqqa g'ana yotchi. Ha, barakalla, barakalla shovvoz. Muzika mehribonlik bilan Vasilni o'rab chirmadi. O'zi yoniga o'tirdi va og'ir, katta zildik qo'lini bolaning yelkasiga qo'ydi. Vasilning ko'ksida ifodasiz bir mamnuniyat va shodlik tuyg'ulari qaynab, o'pkasi to'lib, ko'zlariga yosh keldi. Muziganing kamzili keng va qalin, buning ustiga uning badani haroratidan isib qolgan edi. Undan sog'lom ter va mahor kekida anqirdi. Kamzul ostida isib, bolaga jon kirdi. U g'ujanak bo'lib, ko'zlarini qisib, Muziganing yoqimli, salobatli og'ir qo'llarini topdi-da, barmoqlarining uchini unga tekkizib, erkalanib yotdi. Uning tumanlashgan ongida o'zinasiga cho'zilib ketgan qorong'u o'rmondan kesib o'tadigan oq yo'l yana jilva berib o'ta boshladi. Bola ko'zlarini ochganda tong yorisha boshlagan. Daraxtlar va bulutlar kulrang tusga kirib, yirik dog'dek ko'zga tashlanardi. Sovuqdan ko'karib ketgan Buziga xushchaqchaq,
ochiq chehra bilan Vasilning yelkasiga yengilgina turtdi da, ovozini cherkov qo'ng'irog'i ovoziga o'xshatib, cho'zib-cho'zib gapirdi. Pop Martin, sen ham uxlabmiding? Butxonada zang urilmoqda. Qani yigitcha, tur endi. Ketadigan vaqtimiz bo'ldi. Menga qara Vasil. Sen bu Zigani Marinkina botqoqligidan Perebarodgagacha kuzatasan. O'zim ham bilaman. Birov gapirganda sen jim tur, kichikvatcha. Ehtiyot bo'l. Yana Poshali o'rmonidagi botqoqlikda bo'ladirgan chuqurga tushib ketmanglar. O'zim bilaman dedim-ku axir. Buni boya ham aytuvdik. Shoshma, shoshma. Gapir bo'lay axir. Yana esingdan chiqmasin. Kegirmon ro'parasidan aslo o'ta ko'rmanglar. Yaxshisi kepalik tagidan o'tinglar. Chunki kegirmondagi xizmatchilar barvaqt turishadi. Pan yerini etagida to'rtta ot bilan bir odam sizni kutib turadi. Ikki otni buziga olib ketadi. Bittasiga esa sen minib olasan da, buziga bilan kirish yeriga borasan. Buziga senga nima desa xo'p degan. Hech narsadan qo'rqma. Qaytishingda agar odamlar qayoqdan kelyapsan deb so'rab qolsa, buvam bilan Poshsholik o'rmoniga posloq silgani borgan edim degin. Faqat o'zingni yo'qotma. Bo'ldi endi. Keshlasidan qo'rqmayman. Buziga qani ketdikmi? Hoy zumrashay. Buni bajjahilligini qarang-a. Barakalla, barakalla. Bopla bu qari ko'ppakni. Qani, ketdik. Ketdik. Sen oldinga o'tib ol. Men qara buziga. Pulni teng bo'lasan. Seni ranjitmaymiz. Yarmi seniki, yarmi esa biz uchovimiz. Men Kajova Kubik bo'la olamiz. Lekin o'rtada g'irromlik bo'lmasin. Aldasang, baribir keyin bilib olamiz. Hop. Hop. Xayr endi. Xudo yor bo'lsin. Xayr Kajov. Xayr. Anisim Kazol nabirasi bilan qishloqning bir chekasida ko'prik yonidagi sinchlari qiyshayib ketgan yerga cho'kkan uyda istiqomat qilardi. Vasil charchab sarosimaga tushib uyiga qaytdi. Kazol undan avvalroq kelgan, boshini yirtiq postiniga o'rab pech ustida yotardi. Bola Buziganni Perebrodgacha omon-eson kuzatib qo'ydi. Chegirmon oldida tumonat odam ot arabalar to'planib turgan bo'lsa ham, chamasi ularni payqashmadi. Ular pan yerining etagida tayinlangan joyda daraxtga bog'langan 4 otni topishdi. Biroq otlar yonida Kubik yo'q edi. Bu ahvol Buziganni juda tashvishga solib qo'ydi. Shuning uchun u ikkita yaxshiroq otni olib, qolganlarini bog'langan kuyi tashlab ketdi. Bolaga esa katta yo'ldan yurmay Marinkino botqoqligi va podsholik o'rmondan zing'illagancha kesib o'tib uyga qochishni buyurdi. Buziga qo'rqmadimi? Qo'rqishga ko'p qo'rqmadi-ya, ammo juda jahli chiqdi. Kubikni chavaqlab tashlayman deb yanib qo'ydi. Menga ham do'q qilib yubordi. Men unga 4 talovini olib ketaveraylik. Buziga, men hech narsadan qo'rqmayman degan edim. Biram baqirib berdiki, hozir meni urib yuboradi deb qo'rqdim. O'zimni chetga oldim. Mengachi? Menga hech narsa aytib yubormadimi? Aytdi. Cholga aytgin. Uzun kun qimirlamay uyda o'tirsin. Hech qayerga chiqmasin dedi. Menga aytdiki, agar sendan otlar va mening to'g'rimda gap so'rashsa, hech narsa bilmayman. Va hech narsa eshitmadim deysan dedi. Nima bo'ldi o'zi? Nazarimda odamlar buzdigini quvlab ketishgan bo'lsa kerak. Botqoqdan o'tib yugurib kelayotganimda katta yo'lda ancha otliq aravalik odamlarni chopib ketayotganini ko'rdim. Vasil. Labay. Shorpoyiga chiqib tezroq yot. Xo'p. Yot tezroq.
tezroq yot. Sen ko'rmadingmi? Kimni otini olib ketdi u? Otlarning bittasi Kuzma Sodnikni burul biyas edi. Ikkinchisini tanimadim. Kuzmaniki deysanmi? Ha. Xudoyim ey. Endi nima bo'larkina? Axir men Buzikaga bizni qishloqda hech kimni otiga tegma deb tayinladim-ku. Bu nima qilgan axir? Vasil, yodingda bo'lsin. Agar sendan qayoqdagin deb so'rab qolishsa, Poshsholik o'rmoniga po'sloq silgani boruvdim degin. Xo'p, mabodo po'sloqing qani deb so'rab qolishsa, o'rmon qorovuli olib qo'ydi desam. Eshityapsanmi? Ha, eshitdim, quloqim kalimas. Xo'pchi. Kubik chaqimchilik qilgan bo'lsa. Yo'q. Yo'q. Uni yigitlardan emas. Bu baloni bo'lishiga bu ziganı o'zi. O'sha xomqovoq aybdor. Unga bir varaka ikkita otni haydab ketishni nima keragi bor edi? Orqasidan ko'p odam qulab ketdi deysanmi? Ha? Yo Rabbim. Umodam shunaqa. O'z boshini ayamagan ayamagan. Boshqalarniki pachoq bo'lib ketsa ham parvoyiga keltirmaydi. Ablah! Ko'rib turibdi-chi, pachaba. Tezroq quyon bo'lib keta qolmaysanmi? Yo'q. Qahramonligini ko'rsatish kerak. Go'dak oldida uyalganda. Ey yaratgan Tangrim. Kelishyapti. Kelishyapti. Vasil, kelishyapti. Ajalimiz yetdi. Vasil, biz tomonga burilishdi. Vasil, Vasil, o'ldirishadi bizlar. O'ldirishadi, o'ldirishadi. O'ldirishadi. Mana endi haqiqiy dehqonchasiga qattiq g'azablangan, aqldan ozgan va ko'zga hech narsa ko'rinmay qolgan beshafqat xalq olomon nag'alli etiklarini gursillatib bosib, qattiq o'g'irib, jon jahdi bilan ko'chaga yugurib kelayotgani aniq eshitildi. Qadardan aftangori gurushib, aqli tushini yo'qotgan o'n chog'li odam o'lik tirigiga qaramay, bir birovlarni itarishib, unga o'qdek otilib turdi. Vasiliy handi qo'shib, dir-dir titrab, yelkasini devorga mahkam tiragancha qimirlamay o'tirardi. U dastlab peshkadan buvasining postini uchib, bir zumdan keyin uning o'zi odamlarning bosh tarafiga ag'darilib tushganini ko'rdi. U urushlar! Azizlar! Hurmatli xaloyiq! Hurmatli xaloyiq! Xudo haqqi! Tangri qarshisida ont ichaman! Xudo ursin! Agar turgan yerimda til tortmay o'lay! Janozasiz it qombida ketay! Harom o'lay! Harom o'lay xaloyiq! Shu payt bu ont va mazza demasa so'kinishlar bo'ronini bosib, Kuzma Sotnikning do'rillagan qattiq ovozi eshitildi. Shoshmanglar, og'aynilar! Shoshmanglar! Bu ishni haqiqat qilish kerak! Uni Bo'ziganing oldiga olib boringlar! Qani, ko'tar! Sudrang uni! Ucharasini ham bir yo'li qilamiz! Rahim qiling! Rahim qiling! Olomon to'dalashib qanday tez kirgan bo'lsa, uydan ham xuddi ana shunday tezlik bilan ko'chaga chiqdi. Kimdir Vasiliyning orqasidan quchoqlab oldi-da, tebranib turgan olomon ustiga. Azolni odamlar bilan o'ralgan yalanglikdagi torgini qo'l va qondan qoraygan maysa ustida Buziga oldiga olib keldilar. Uning qon talashib, dabdala qilingan yuzi kattagina bir parcha go'shtni eslatardi. Bir ko'zi o'yib olingan, ko'z soqqasi qizil ho'llataga o'xshab osilib turardi.
İkinci gözü yumuğuda. Burun ornida basharasida yumshoqqina kattakon qonli kulcha yopishib yotardi. Mo'ylovi qonga bo'yalgan edi. Ammo hammasidan ham dahshatlisi, ifoda qilib bo'lmaydigan darajadagi dahshatlisi shu ediki, abjad qilingan bu odam tevarak atrofida g'azabga to'lgan olomon o'kirib va g'uvillab turgan bir paytda yerda indamay cho'zilib yotardi. Uzma sotnik Gazolning chakmoni yoqasidan ushlab shiddat bilan pastga tortgan edi, chol cho'kkalab qoldi. Ey haloyiq! Kim? Kim bo'linglar? Buziga! Gapga quloq sol! Endi biz seni urmaymiz! Kim vijdoning bilan haq gapni gapir? Tajol sen bilan birgamidi, yo'qmi? Buziga omon qolgan yagona ko'zini ochmadi. Indamadi ham. Uning ko'kragi tez-tez baland ko'tarildi. Odam bolasining bunday nafas olishiga kishi ishonmas, ishongisi ham kelmasdi. U har safar nafas olar ekan, xuddi tor naydan qandaydir suyuqlik siqilib chiqayotganday tomoqda xushtakchalar va yig'lagandek ovoz chiqarardi. Ablaq, mug'ombirlik qilma! Buziga ingrab, sekin ko'zini ochdi. U dastlab Vasilning chehrasini ko'rdi va bolaga anchagacha beparvo tikilib qaradi. Birdan Vasil ot o'g'risining yumuq og'zi azoblangandek va yoqimli kulgandek sal pal qimirlab ketganini ko'rdi. Bu shunday g'ayritabiiy, shunday achinarli va dahshatli ediki, bola beixtiyor qichqirib yubordi va qo'li bilan yuzini berkitdi. Gapir iblis! Gapga quloq sol. Agar sherigingni aytib bersang, shu zahot yo'q seni qo'yib yuboramiz. Bo'lmasa it qomida o'lib ketasan. Yo'q, haloyiq. Qani aytingchi? Gapim haqmi yo nohaqmi? Haq. Haq. Buziga, endi senga hech narsa bo'lmaydi. Aytaver. Sherigim. Yo'q. Yakka bo'lsin. Yakka. U ko'zini yumdi. Ko'kragi yana tez-tez baland ko'tarilib tusha boshladi. Shu payt orqa qatordan kimningdir xuddi bolalar tovushidek chinqirgan asabiy va titroq tovushi yangrab ketdi. Urlaring uni! Olomon chayqalib bo'kirib ot o'g'risi yotgan torgina ochiq joyga yana ham zichroq surildi. Kajol cho'kkalab o'tirgan yeridan turmay, sudralib Kuzmaning oldiga bordi-da, uning oyoqlarini quchoqlab oldi. Mehribonlarim, azizlar, oyoqlaringizni o'pay. Xudo ursin agar bo'shliq sizlarga yetuvdim. Siz azizlarimsiz, mehribonlarimsiz. Oyog'ingizni o'pay, nogiron mayib odamman. Haqiqatan ham u cho'kkalagancha sudralib borib, go'yo uning xalos bo'lishi faqat Kuzmaga bog'liq bo'lganday, jazavasi tutganday uning oyoqlarini qo'yib yubormay o'pardi. Kuzma orqasiga o'girilib, sekin olomonga qaradi. Daf bo'lsin! Arvoh ursin uni! Daf bo'lsin! Balki u emasdir! O'g'rilar kirishayapsizlar! Biroq qamashar ekan! Jo'na bu yerdan! Sen ham jo'na Vasilko! Buziga, eshityapsanmi? Men sendan so'nggi marta so'rayman! Sheriging kim edi? Olomon yana davraga yaqinroq surildi. Yaqinginada Kazol bilan bolani olomon qurshoviga uloqtirgan kuch endi ularni qurshov sirtiga siqib chiqarayotgan edi. Ularga duch kelgan odamlar ranjib yo'l berishardi. Chunki odamlarning diqqat e'tibori Buziga yotgan yerda edi. Odamlardan hosil bo'lgan zich va yumshoq devor osha Vasil Buzigani tergayotgan Kuzmaning bo'g'iq tovushini eshitdi. Birdan boyagi chinqiroq tovush bolaning naq boshi ustida yangradi. Ur Buzigani! Ur!
Orqa qatorda turganlar oldinga yopirilib birinchi qatordagi odamlarni qisib qo'yishdi. Shundan keyin hammalari qarsillab qolishdi. Kazol bilan Basil bir zumda olomon qurshovidan chetga chiqib qoldi. Ey karomatli egam! Basil! Jigarporam Basil! Yo'q parvardigor! Omon qoldik! Omon qoldik Basil! Yo'q tangrim! Omon qoldik! Basil, nega qarab turibsan? Yur! Uyga qochib qolaylik! Men bormayman! Shu payt bir-biriga tirband bo'lib qorayib turgan olomon tebranib, xuddi boronga uchragan o'rmon singari chayqalib ketdi. Qahru g'azab sadolari ular ustida bir yangradi-yu, shu zahoti o'chdi. Bir lahza ichida ular g'uj bo'lishib, keyin tarqalishdi. Keyin yana g'uj bo'lishdi. Odamlar quloqni kar qilgudek g'azabli qichqirib, aralash quralash bo'lib ketishgandi. Vasil, bolajonim, xudo haqqi yur tezroq ketaylik. Yur, bo'lmasa bizni ham o'ltirishadi, yur. Yo'q. U bolani chimzordan zo'rg'a olib ketdi. Biroq muyulishda Vasil maydondagi olomonning birdan suv quygandek jim bo'lib qolganidan taajjublandi-da, buvasining qo'lidan yulqinib chiqib to'xtadi. Va orqasiga qaradi. Olomon endi to'lqinlanmas. Qimir etmay davra olib qorayib turardi. Odamlar xuddi birovdan yashiringanday va go'yo uyalganday birin-ketin har tomonga asta-sekin tarqala boshladi. Yo Rabbim. Gunohkor bandan Levantini yod olib, unga jannatdan joy ber. Buzligani o'ldirishdi. Tungi tuhfa.